Rahmetullah Soliyev degan birodarimiz. Zakot nisobini hisoblashda kumushdan 595 gram ekan. Hozirgi kunda kumushning narxi 0,53 sent ekan. 595 gram 0,53 ga ko'paytirsak 315 dollar bo'lyapti ekan. Nisobning miqdori oz chiqib qolmadimi? Kumushga ko'ra oz chiqib qoldi, lekin nisobning miqdorini muftiyat belgilaydi. Har bir shaharni o'zini ulamolar kengashi bor. Ular kambag'allarga qaysinisi manfaatli bo'ladi? Kumushdan chiqarsak manfaatli bo'ladimi? Yoki tillodanmi? O'shani hisobini qilishadi. Odatda tillodan chiqarishadi. Hozir kumushdan chiqarsangiz, kambag'al odamlar zakot ola olmay qoladi. 315 dollar puliz bo'lsa zakot ola olmay qolasiz. Kambag'alga ziyon bu. O'shaning uchun tillodan chiqarishadi va kambag'allarga katta miqdordagi pullardan kesin foyda ularga tushsin deydi. Va buni ulamolar kengashi hal qiladi. Kumushdan nisobi buncha, tilladan nisobi buncha qilishliklari bu hamma o'zi bilib olsin degani emas. Ilm sifatida bilib qo'yaverasiz, lekin uning fatvosiga ergashamiz. Fatvoni ulamolar kengashi beradi. O'shaning uchun muftiyat kerak. Bugun ba'zi hizbiy guruhlar muftiyat Stalin tashkil topgan, Stalinni malaylari deyapti. U yolg'on yo noto'g'ri narsa. Musulmonlarning ulamolariga oddiy xalqni qayrash bu. Taktika bu. Bu taktikaga ilinmaslik kerak. Ha, ulamolar kerak bizga. Ular fatvo beradi, ularning fatvosi ommaga, umumiy jamoaga manfaatli tarzida o'ylab chiqishadi, fatvoni shunga ko'ra berishadi, biz amal qilamiz. وانتشت روحي